Ushbu serial O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning Alvido bolalik qissasi motivlari asosida suratga olindi. Ha, ikkisi ichib olishadi, o'zlaricha sherga aylanishadi. Menga tinchlik kerak, xo'pmi? Ana u munisa zotidan juda to'yganman. Xo'p, bunday bo'lsa, men sizga kerakli odamman. Birorta zo'ravon sizga oliftali zo'ravonlik qilsa, shunda meni to'g'ri qilasiz, bo'l. Muammo yo'q. Maylimi telefoningizdan foydalansam? Nima? O'zingizni telefoningiz ishlamay qoldimi? Ishlamay qoldi. Biron yaqin ota avlod, ona avlod, biron yaqinlaringiz bormi? Yo'q. Voy. Qamariddin, Qamariddin, Qamariddin. Bolam. Agar u bilan uchrashib qolmaganimda hammasi boshqacha bo'larmidi? Bo'ldi ustoz. Zoirboy, martlik qilding-u, lekin ozgina xato qilding. Oy. Qayerda xato qildim ustoz? Hammasi to'g'ri-ku. Ozgina sabr qil. Asrorboy. Shu jumboqni sen qanday yechasan? Asror, qanaqa bo'lardi? Asror, senga gapiribdilar. Ha? Qara. Ha? Darsdamisan o'zi? Hm. Shu o'tirishda Dubay yoki Londonga uchib ketdingmi? Ovozing ham eshitilmayapti. Kel bu yoqqa. Masalani yech. Mana ustoz, to'g'rimi? Barakalla. Mana endi tenglama to'g'ri yechildi. Yaxshi, boringlar. Xo'p, ustoz. Keyingi darsga hamma uyga vazifalarni tayyorlab kelsin. Aka, tushunyapman. Lekin nima qildingiz? Kecha boshqacha gapirayotuvding-ku. Nima? Aytgan gapingdan qaytmoqchimisan? Endi vaziyatni qanchalik jiddiy tus olayotganini o'zingiz ko'rib turibsiz-ku. Bugun kechga Toshkentga qaytaman. O'sha Solifing bilan o'zim gaplashaman. Yaxshilar. Hech qaysingni tushing o'tmayapti unga. Ay, endi jonchali yerga urvormaya aka. Hey, mami yigitcha ham tabasiga tayanmayapti-da. Ko'rib turibsiz-u. Mayli, komandir, borganimda gaplashamiz. Bo'pti aka, bo'pti. Mulla Qoziyev chaqir. Tez kelsin.
Bu Solievga qarshi qanday chora ko'rish mumkin ekan, ha? Bu ishga men aralashganim uchun shunday qilyapti shekilli. Chaqirtirgan ekansiz o'rta boshliq. Ha, chaqirtirdim, o'tir. Eshitaman o'rta boshliq. Keldiyor xonadonni tintuqilganlaringda kimlar bor edi? Men, Mayor Solievov, Posbon Mardonov, birikta xolis guvoh. Nega Solievov Keldiyor bilan bunchalik qiziqib qoldi? Polkovnik tomonidan unga yangi jinoyat ishi bo'yicha topshiruv berilgan. Marhum bilan Sanjar Keldiyorov tanish bo'lishgan ekan. Sanjarni Mirtillayev bilan o'rtasida bo'lgan nizo mayorda shubha uyg'otdi. Sen bola avvalgi ishlar haqida gullab qo'ymadingmi tag'in? Yo'q. Yaxshi. Bo'pti, ruxsat. Ketishim mumkin. Rahmat, o'rta boshliq. Tilingga ehtiyot bo'lgin, ha? Xo'p bo'ladi. Uf, la'nat. Endi bu ishni yopti qilish amri mahol. Qotillik ishida gumonlanuvchi bo'lgan shaxs. Ha, albatta rahbariyat quloqiga yetib boradi. La'natiya. Zo'r bolasan-da, Asror. To'g'ri tursang-chi. Yosh bola yo'qshiysan-a. Uf. Uyiga borsam ham shu ahvol, bu yerga kelsam ham shu ahvol. Hamma bitta narsani takrorlayveradi. Oyim esa kuniga 50 marta, "Ha, yoshingga yarasha ish qil. Bu uyni qara, terak deysan. Hech bir ishga yaramaysan," dedilar. To'g'ri-da. Mana sen, hozir darsda xayol surib o'tirding. Men bo'lsa, darsni jon quloqim bilan tingladim. Ammo sen misol yetishni boblab qo'yding. Darsga onda-sonda kelsang. Men har kuni darsga kelaman. Lekin tenglamani yetishda juda no'noqman-da. Ayb kimda? Bu narsaga kelsak, to'g'risi bu narsada meni aybim yo'q. To'g'risi ham-da. O'zingda nima gaplar? Bilasanmi, telefon qilib ana o'kuni xoli jonimga qo'ymayapti. Tomi ketgan bilmadim. Yur. Yur, hozir boraman. Yaxshimisan? Yaxshi. Men seni darsdan keyin har doim joyimizda kutaman. Hop. Hop. Bo'pti. Uchrashuv belgilandimi deyman, a? Hamma narsaga burningni suqavermagin. Shu bir narsaga hayronman-da. To'g'risini aytsam, shu qizni senga nimasi yoqadi? Tilidan zahar tomib tursa. Nima? Rostdan shu qizga uylanmoqchimisan, ha? Hech narsaga aqling yetmasligining sababini aytaymi? Ha. Mana bu yeringni bo'lar bo'lmas narsalarga to'ldiraversang, shunaqa bo'ladi. Ey, bo'ldi qilinglar iltimos. Qani ketdik darsga. Uf, qani yura qo, Asror. Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Men bir narsani tushunmayapman. Nimani? Guvoh qotillik ko'prik ustida bo'ldi, deyapti. Ammo bu ko'prik qotillik qilishga qulay joy emas. Bundan anglash mumkinki, qotillik bu yerda uyushtirilmagan. Agar qotillikni sanjal qilganida bormi? O qotillikni bu yerda emas, bir ovloqroq joyda qilgan bo'lardi. Demak, qotil boshqa. Manda boshqa taxmin bor. Balki Martillayev biz o'ylagan odam emasdir. Har holda aroqqa berilgan insondan har narsani kutish mumkin. To'g'ri. To'g'ri aytding. Bu yoqqa kel. Xo'sh, davom etkinchi. Odatda chiladigan joyga yolg'iz borilmaydi. Agar Mirtillayev ham shunday yo'l tutgan bo'lsa, sherigi kim? Balki bu ishda sherigini ham qo'li bordir. Bolalarga buyurtma qilgan deysanmi? Bolalar? Bolalar deyotganingiz 17-18 yoshlilarmi? Ular ham bola-ku. Siz shunday deb o'ylaysiz-da, mayor. Ularni qo'ldan nima kelishini bilmaysiz-da. Yaqinda bir qotillik ishi bilan tanishib chiqdim. 17 yoshli qiz 19 yoshli opasini oshxona pichog'i bilan so'yib tashlagan. Janjal bo'lsa, opasini telefonda gaplashadigan yigit sabab bo'lgan. Arzimagan sevgi, rashk, muhabbat tufayli ikki jon jigar bir-birini so'yib o'ldirgan. Afsuski, bunaqa voqealar juda ko'p bo'lyapti. Ayniqsa oxirgi paytlarda qotillik odamlarni etini seskantiradigan bo'lib qoldi. To'g'ri-yu. Ammo qalbdagi jarohatlar bir umr bitmay qolar ekan. Akangni o'limiga nima sabab bo'lganini nega menga aytmading? Buni qayerdan bildingiz? Axir sizga bu haqda aytmagandim shekilli. Sen qaysi kasbni tanlaganingni hali ham sezmayapsan shekilli. Oilaviy shajarangni o'rganib chiqdim, deng. Kasbimiz shuni taqozo etadi, uka. Aslida akamni jinoyatchilar o'ldirmagan. Ammo lanatlar eng razil jinoyatchilardan ham battarroq. Nima qilib qo'yding? Nima qilib qo'yding? Qara-qara o'lib qolmadimikan? Qara o'lib qolmadimikan? O'libdi. Qara o'libdi-ku. Qochish kerak bu yerdan. Tez-tez qochish kerak. Rostdan ham o'libdi shekilli. Agar nomardlar hech bo'lmaganda birinchi yordamni ko'rsatganda ham hozir akamni bir yashar qizi bozlab qolmagan bo'larmidi bilmadim. Yaratgan sabr bersin. Rahmat. Aybdorlar jazolandimi? Jinoyatchilarni topish qiyin bo'lmadi. 3 km narida mashina topilgan. Xayriyat.
Haydovchi sal insofli ekan. Aybini tan oldi. Ammo tan olish bilan nima ham o'zgarardi? Pivoxonada nima gaplar? Negadir? O'smirlar to'dasi ko'rinmayapti. Aqli kirib qolgan shakli. Balkim Mirtilayev kimlar bilan ham tovoq bo'lgan? Shunga qiziqib ko'r. Men esa muhim bir inson bilan uchrashishim kerak. Keyin ko'rishib gaplashamiz. Yaxshi tushunarli. Salom Asror. Dilfuz yaxshimisan? Yaxshi. Kayfiyating yaxshi? Ha. Kecha dadamga yangi araba chop berdik. O, zo'r-ku. Rosa xursand bo'lgandirlar? Nimasini aytasan? Avvaliga pulni qayerdan olding deb, xolijonimga qo'ymadilar. Keyin nima deyishni bilmasdan, sinfdoshim biz haqimizda dadasiga aytgan ekan. Pul berib yuboribdi dedim. Ha, yaxshi. Salim yaxshimi? Yaxshi. Nimaga Qamar uni shifokorga olib bormayapti? Axir ochiq yara o'z-o'zidan bitib qolmaydi-ku. Militsiya iziga tushishdan qo'rqyapti menimcha. Endi qo'lga tushmaydi. Salimni jonini azobda qoldiraveradimi? Bo'ldi qil. Aqli yetmagan narsaga aralashavermagin. Maqsadga mana shu keldi yarfuyu. Bu odam mol davlat obro' to'plabdi-yu. Ammo farzand tabiatiga kelganda oqsabdi-da. Ha, endi nima deysa ke? Qani yur. Mana shu. Alo. Assalomu alaykum. Oysa yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Bir soatda yetib boraman. Xo'p. Xo'p. Taqillat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Izzataka uydamilar? Ha, uydalar, xos kelgandilar. Kim deb aytib qo'yi? Mayor Maqsud Soliyev so'rayapti, deng. Xo'p, bo'ladi, hozir. Sizni so'rab kelishibdi. Kim? So'rab nima qiladi, kiravermaydimi? Xo'p, aytaman, kirishadi. O'rtoq mayor, men mashinadagi narsalarni tushib turaman. Mayli, bora qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. San umuman o'ylama u narsani. Siqilib o'ylaganim yo'q. O'ylaganing yo'q. Turishingni qara. Jo'ja, privet. Qalaysan? Qalaysan? Tushunmasan? Rahmat. Maya qara ekan? Labay. Stulni bandligini mana bu bratlarga aytmadingmi?
Aytdim, endi nima qilay, o'zlari kelib o'tira olishgan bo'lsa. Hayda olmayman-ku. Hayda olmaysan ham-da. Men bir muzlatkichdagi ikkita pivani olib borgan. Xo'p. O, patsani, qayerga? Oy. O, patsani. Tushunmadim. Seni tanışayım mı? Yo, belki sen tanırsan. Ben tanımayayım mı? Onda kim bu? Joy boşatış kere. Erte perte gelersen, polvon. Halkımızda zor makol var. Akıllı yok. Çünkü işte. Senge mamma kereyim ben. Erteye koyma. Ye? Bu... Balaymaz balay kanka bu. Hey! Nima qilyapsan, hey? Rasvo, qara! To'xta, to'xta! O'ldiraman seni! Zo'r bir odam! Hey! Ketdik, ketdik! Bo'ldi, biz ketdik! Yura qol! Ha? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Aytganman senga! Bo'ldi, o'zingni bos! Ne kadar? Labay. O anı oturken Alif'te kim? Gülay neydi o asma? Haa. Kamar diyen bu olan mı? Kamar mı? Haa. Ançıdan beri şu adamı? Haa, bir kep duradı. Bu neden ama, şizba mı? Bülkeri. No. O zaman hep lav alıp, şikir o günümce, bülkeri. Bizde bül yok. Sanlarda pul yo'qligini men juda ham yaxshi bilaman. Sanlar faqat mabitaga qayoqdagi oliftalarga xizmat qilasanlar. Bilmadim lekin. Menga qara. Labay. Men bir ikkita pivani olib, aha, meni nomimdan mehmon qil. Bana o iki tane kuşkin de. Aha. Tört de kılıp uzu göber ver. Hop. Kaytar var işte. Bergenler siz yok mu yaptı? O'zingiz ichkansiz. Bola ham o'zimizdan ekan. Sen o'tirib tur. Ha. Yaxshi misan? Mangrafman. Xudoga ming qatla shukr, sizni ko'rishga ham muyassar bo'ldik, o'rtoq Soliyev. Uzr, sizni bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Biz hozirgina Toshkentga kirib keldik. Kenayiz bilan dam olishga ketgan edik. Ozgina kutganingizda men o'zim oldingizga o'tgan bo'lardim. Kuta olmabsiz-da. Ha, kuta olmadim. Mana bu konvert. Tomog'imda bo'lgandek bo'laverdi. Bug'dimi yoki kamlik qildimi? Men siz o'ylagan odam emasman.
kim ekanligimni bilmabsan-da, Soliyev. Seni odam deb siylamoqchi bo'lgandim. Siylovingizni qabul qilsam, demak, odam sanalamanmi? Qo'ying. Unda hayvonligimcha qolaveray. Haromliqmi bir kun baribir teshib chiqadi. Chirillama, mayor. Ishonganing kim o'zi? Osmonda yurmay pastga tush, yerga. Bugun Sanjarning fash ishlari, giyohvand moddalar savdosi va o'g'irliklaridan ko'z yumsangiz, ertaga yana qanday hunarlar ko'rsatadi, xudo biladi. Agar unga o'z vaqtida chora ko'rganingizda, bugun siz bilan men uchrashmagan bo'lardim. Mayli, salomat bo'ling. Ha, aytganday. Uyimga tashab ketgan himmatingizni hammasini qaytarib olib keldim. Bunday hadiyalarni yetim yesirlarga qiling. Har holda savobi tegarmidi. Tushirdingmi? Ha. Ketdik. Bu hayotda graflar ko'p. Qaysi birisan? Kecha kurortdan chiqdim. Kurortdan kelganlar ham ko'p. Nima demoqchisan o'zi? Pul kerak. Ishga kirib olgunimcha, ozgina o'zim eplab olgunimcha pul kerak. Kerak bo'lsa, qidirib top. Yordam berib yubora olmaysanmi? Men bu ishlarni tashlab yuborganman. Sen mehmon do'stligini unutib qo'yganga o'xshaysan. Agar xohlasang, eslatib qo'yishim mumkin. Hey, bolakay. Qana qana qana. Zor zor zor. Sigaretni ber. Zor. Rawa. Qamar. Menga sandaqa do'st kerak. Menga do'st bo'l. Men sendakilar bilan do'st bo'lmayman.
Gelişim aldık. Anlık mı? Ha, bopta. Baktım da naylanay. Selamun aleyküm. Sizler bu arayken sizler. Nomartlar işten keyin olup kalıp majlis kılıçtı. Ebolar iştiler mi? Bir ders çok gitti. Şu yakın orada çok gelmiş. İştmem lan. O bolanı tanırdım. Hoş. Bolarge cabır buldu da. Hurma çeke kadar içime geldi dedi o da. İyi. İçken bulsa kopu bilen ikide üçte içkendir. Can kok bastı gekirgendir. Kanak kalıp suge çüşüp gitti hayranma. Bitti yarımda. Urup taşa var gendirdi. Onu urup kim bareket opadı ukem? Buraya kaskı mı gen bosa? Yani kim biledi deysen? Bilse bilse arayışım hep ku. Kardan bildiniz? Bildim de ukem. Bittersini içmişler mi? Rahmat ukelerim. Sağ olayım. Sağ olayım. Mayla. Ja qilim kun ha. Assalomu alaykum oyi. Ki o'g'lim, darslaringni qabul qildingmi? Ha, qabul qildim. Hay bolam, muzday suv ichmagin. Qaynoqini choy ichsang bo'lmaydimi? Ha, bu suvni ich, to'la xlor bo'lsa. Sen o'tir. Issiq choy ichishni yomon ko'raman. Bilasiz-ku. Endi novochoy sob beraman, o'tirgin bolam. Mana. Ol. İçib ol. Ana. Voy, eshitdingizmi? Mirqosim aka olamdan o'tibdilar. Ey, joy jannatdan bo'lsin. Joylar jannatdan bo'lsin. Nima bo'pti? Kasal ekanmi? Ha, yo'q. Anhorga cho'kkanmish. Anhorga? Ha. Cho'milibdimi? Ha, yo'q. Birov yiqilibdi deydi. Yana birov o'ldirib tashlashgan anhorga deydi. Ana u pivoxona o'lgur bor u. Shuni yonidan chiqibdi jasadlari, qarang. Yomon bo'pti. Hay, Asror. Choying to'kilyapti, bolam. Ertaga dadang bilan sen ham borgin Fotihaga. Bo'pti maylanay. Seni yoshligingda ular juda ham yaxshi ko'rardilar. Ilohim endi yaxshi ko'rmasinlar. Ha, buning tanimaydi. Esida yo'q. Ha. Bordi keldi bo'lmagandan keyin shuda. Asror. Ular esingda yo'qmi seni? Voy, biz ularnikida ijarada turganmiz. Biram yaxshi odamlar, biram yaxshi odamlar. Seni juda ham yaxshi ko'rardilar. 3-4 yil avval xotini to'satdan qaytish bo'lib qoldi. Endi o'zi bolalariga jabr bo'ldi-da. Nechta bolasi bor edi? 3-ta qiz. Bir-biridan chiroyli qizlari. Esimda. Ah,
İkisi ham to'y ko'rmasdan o'tib ketishdi. Endi bolalar qarovsiz qolmasa bo'ldi. Qarindoshlar bo'ldi. Bu masana mehribonli uylari bor. Ko'chada qolmaydi. Adajonisi, shuncha muammolarni bosti-bosti qilgansiz. Qilganman, lekin men senlarga aytganman. Bir kuni payt keladiki, meni ham kuchim yetmay qoladi. Mayli. Darsingga. Yana bir marta. Shu holat takrorlansa, qattiq xafa qilaman, tushundingmi? Alo. Aka, qayerdasiz? Tez yetib keling. Nima gap, tinchlikmi? Tinchlikmi, bolalar? Solyapmisan? Yo'q, dadam solyap. O'zim qo'llarimni o'ynatib osh qildim. Demak, ovqatingiz ishdan boshqa narsaga yaramas ekanda. Assalomu alaykum. Aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar, aziz tomoshabinlar. Nasib bo'lsa, Alvido bolalik teleserialini hali qancha-qancha voqealari hali oldinda. Barchasini kuzatib boring, kommentariy yozing. Like va podpiskani esdan chiqarmang. Ha, aytgandek. Biz barcha kommentariylarni barcha-barchasini o'qiyapmiz, albatta inobatga olyapmiz. Bizning ijodimizni bir chekkada qoldirmaysiz degan umiddamiz. Rahmat.